Biz sizga Jon Rokfellerning boylik haqidagi 12 ta qoidasi haqida hikoya qilamiz. Ma'lumki, Jon Davison Rokfeller insoniyat tarixining so'nggi 100 yilligidagi eng badavlat inson deb tan olingan. Uning boyligi bugungi kun holatiga ko'ra hisoblab chiqilsa, 340 milliard dollardan oshar edi. Rokfellerning 12 ta qoidasi bu milliarder tomonidan aytilgan va memuarlar avtobiografik kitobida yozib qoldirilgan hikmatli so'zlardan iborat. Bu qoidani Jon yagona o'g'liga o'rgatdi. U esa o'z navbatida 5 nafar o'g'liga. Hozir Rokfellerlar sulolasi dunyodagi eng boy xonadonlardan biridir va ular yana bir boy xonadon Rothschildlar bilan qarindoshlik rishtalarini bog'lashgan. Bu insonlarga nisbatan munosabat balki bir xilda emasdir, ammo bir narsani tan olish kerak. Bu insonlar qanday boyishni va boyligini qanday saqlashni bilishadi. Buning asosida aynan Rokfellerning 12 ta qoidasi mavjud. Jon Rokfeller ko'p bolali, kambag'al oila farzandi bo'lgan. Payt kelib esa noldan birinchi dollar milliarderiga va eng yirik neft magnatiga aylandi. Shuning uchun bu insondan aniq o'rganish kerak bo'lgan jihatlar bor. Birinchi qoida: birov uchun kam ishla. Boshqa insonga qancha ko'p ishlasang, shuncha yomon yashaysan. Kim kun bo'yi ishlasa, hech qachon pul topolmaydi. Jon Rokfeller o'z amaksiga ishlab, bu qoidani o'z tanasida sinab ko'rgan. U juda yoshligida, 16 yoshida biroz vaqt shu tarzda ishlab ko'rgan. Jon mansab pillapoyasida buxgalter assistentidan kompaniya boshqaruvchisi darajasigacha juda tez muddatda erishgan bo'lsa-da, u bu yo'lni rivojlanishning boshi berk ko'chasi deb bildi. U ishdan bo'shab, boshqa tadbirkorga foiz evaziga kapital berib, unga hamkor bo'ldi. Ikkinchi qoida: pulni teja. Mahsulotni arzonroq va ko'tara savdo qiladigan joyni qidir. Xaridlar ro'yxatini oldindan tuzib qo'y va faqat ro'yxatdagi narsalarni sotib ol. Jon Rokfellerning har bir tiyini hisobli edi. U pulini ko'paytirmaydigan narsaga pul sarflamasdi. U juda yoshligidan topgan pullarini yig'ib qo'yardi. U 13 yoshida ilk ssudasini foizga bergan. 18 yoshida esa bir biznesmenning biznes hamkoriga aylangan. Uchinchi qoida: agar puling kam bo'lsa, biznes qilishing kerak. Agar umuman puling bo'lmasa, zudlik bilan biznes qil. Hoziroq. Aynan o'z biznesini ochganda Jon Rokfeller qashshoqlikdan qutulish chorasini ko'rdi va o'z namunasida buni a'lo darajada isbotladi. Biznes bilan shug'ullanish hatto sheriklik asosida bo'lsa ham, uni qashshoq insondan neft magnatiga aylanish imkonini berdi. U jiddiy ishlar bilan juda yoshligidan, 18 yoshidan shug'ullanishni boshladi. To'rtinchi qoida: ulkan boylikka yo'l faqat passiv foyda orqali o'tadi. Bu foyda senga ortiqcha urinishlarsiz kelib turadi. Passiv foyda manbaingni yarat va rohatlanib yasha. Asta-sekin Jon Rokfeller biznesmendan investorga aylandi. U ko'plab yirik korxonalarga egalik qilardi va ular unga doimo katta foyda keltirib turardi. Faqat passiv foyda ortiqcha zo'riqishlarsiz, cheklangan imkoniyatlarsiz katta boylik manbai bo'lishi mumkin. Rokfeller bu qoidaning isbotini shaxsiy namuna sifatida ajoyib tarzda isbotlab berdi. 5-qoida: qanday qilib bir oyda 50 ming dollar ishlashni o'yla. Balki ko'proq ham, ammo aslo bundan kam emas. Bu raqamni Rokfeller shunchaki aytmagan. Uning fikricha, boy inson bir oyda 50 ming dollardan ortiq pul sarflashi mumkin emas. Bu uning eng yuqori nuqtasi. Aynan shuning uchun u shu summani qoidaga kiritgan. 6-qoida: pul senga boshqa insonlar orqali keladi. Muloqot qil. Tortinchoq odamlar juda kam hollarda boyib ketishadi. Rokfeller o'zgalar bilan muloqot va xushmuomalalik boylikka olib borishiga qat'iy ishongan. Shu bilan bir vaqtda bu ishni o'zi bajarishi ancha qiyin. Bir jihatni yodga olsak, u o'zining Standard Oil neft kompaniyasida xodimlariga maoshni kompaniya aksiyalari bilan to'lagan. Shu tarzda ular umumiy ishning muvaffaqiyatiga shaxsiy yutuq deb qarashgan. Chunki shu orqali ularning shaxsiy boyliklari aksiyalar sabab ortishi mumkin edi.
7-qoida. Qashshoq muhit seni qashshoqlikka chorlayveradi. O'zingni g'olib va optimistlar bilan o'ra. Jon Rokfeller qashshoq insonlar psixologiyasini juda yaxshi bilgan. Ular doim arz qilishardi va mas'uliyatdan qochishardi. Shu sabab ular bilan suhbat insonga hech qanday foyda keltirmasdi. Qaytaga insonni shunday muhitga moyil qilib qo'yadi. Boy insonlar aksincha omadli psixologiyaga ega. Ular boshqalarni ruhlantiruvchi, ko'tarinki imkoniyatlar bilan o'ylashadi. Shu sabab bunday insonlar bilan muloqot doim rejali va foydali. 8-qoida. Qashshoqlik mas'uliyatdan qochganda paydo bo'ladi. O'zingni oqlashga bahona topma. Nega aynan hoziroq o'z maqsading sari yurishni boshlamaysan? Ko'pincha odamlar o'zining beqarorligini qandaydir tashqi sabablar bilan oqlashadi. Rokfellerning boylikning 8-qoidasi bu vaziyatda hech qanday oqlovga o'rin yo'q deb uqtiradi. Ularni o'ylab topib, inson o'zini qashshoqlikka mahkum etadi. Shuning uchun o'z hayotingiz uchun butun mas'uliyatni zimmangizga olishingiz kerak. 9-qoida. Dunyoning eng boy kishilari hayoti va fikrlarini o'rgan. Dunyoning eng boy kishilari o'z shaxsiy namunalarida qanday qilib omadga erishish mumkinligini isbotlashgan. Shuning uchun ularning tarixi va fikrlarini doim boylikning qoidalari sifatida ishlatish mumkin. Taqlid uchun yaxshi namuna. Rokfellerning bu 12 qoidasi ham aynan shuning o'zidir. Shu sabab boyib ketishni istasangiz, o'zingizning darajangizdagilarni emas, boy insonlar fikrlarini eshiting. 10-qoida. Orzular hayotingizning eng asosiy mazmuni. Inson orzu qilishdan to'xtaganda o'ladi. Jon Rokfeller o'sha mashhur maqoldagidek, orzu qilish zararli emas, balki foydali va juda zarur deb qat'iy ishongan. Aynan orzu va maqsadlar insonni boylikka eltadi. Agar insonda orzu bo'lmasa, o'z kelajagini ko'ra olmasa, u shunchaki hech qayoqqa intila olmaydi. Jon Rokfellerning o'zi yoshligida $100,000 ishlab topishni orzu qilgan, ammo u naqd 1 milliard 400 million ishlab topdi. 11-qoida. Insonlarga chin ko'ngildan astoydil yordam ber, ammo faqat o'zing xohlagan insoningga. Foydangning 10%ni xayriya ishlariga baxshida qil. Jon Rokfeller butun umr saxovatli inson bo'lgan. Juda yoshligidan u topgan pulining 10%ni cherkovga ehson qilardi. Keyinchalik boshqa xayriya ishlarini moliyalashtirgan. Qarigan chog'ida esa xayriya ishlariga $500 milliardga yaqin pulini taqdim qilgan. Rokfeller doim yordamga muhtoj insonga yordam qilish kerakligini ta'kidlagan. 12-qoida. O'zi ishlaydigan biznes tizimlarini yarat va o'z topgan pullaring bilan rohatlan. Rokfellerning eng oxirgi qoidasi shunchaki pul to'plashning ma'nosi yo'qligini anglatadi. Ularni o'zingiz uchun foydali tarzda sarflashingiz va rohat olishingiz kerak. Boylik insonni baxtli qilishi kerak, yo'qsa u hech qanday ma'noga ega bo'lmaydi. Jon Rokfellerning boylikning 12 qoidasi shulardan iborat. Ularni o'zingizga qayd qilib qo'ying va hayotingiz davomida qo'llang. Bu insonni boylikka erishganlar orasidagi eng yaxshilaridan deb aytish mumkin. Agar moliyaviy holati bo'yicha olsak, Jon Rokfeller eng yaxshisi. Bu oltin qoidalar sizga ham ulkan daromad keltirishiga ishonamiz.